Faqat indingi holatingizni manga yozib yuborasiz, ho'p? Yoki bir oy indinga ko'rinib keting de, holatingiz yaxshilansa, ukol qo'shmayman, lekin baribir homilador bo'lsanglar ham, shamollash kuchayib ketsa, baribir antibiotik qo'shgan yaxshi. O'sha kuchayib ketmasin, yuvilib kechadan boshlandida. Просто sizni qoningiz quyilib ketadida. Qonimiz quyib. Trambas ichvasa. Kiysam quyaling, trambas. Odam quyoshga chiqqanda sal anaqa o'zimga. O'zi keldingizmi? Toza havo yaxshida baribir. Endi, конечно, havoyimizcha toza ham deyolmayman. Yani issiq havo bo'lgani ham Ha. To'y va salqinda ko'chaga chiqqanda issiq bo'lganga yoqdi. Unda капельница ngizni boshlang, пока seftriakson boshlamadim. Tabletkalaringizni ichingda и indingi holatingizni ko'ramiz. Kelasizmi? Да, ketma ket. Rahmat. Sog' bo'ling, kasal bo'lmang, mumkin emas sizga kasal bo'lish. Ho'p. Burniga yozdingizmi? Sinupret yozdim. Ho'p.